Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Mana bu Katijda posyolkasidan yangi qurilgan Katijdagi bir qator ko'rsatib o'tamiz. Adresni boshidan bir aytib o'tamiz. Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanida ajoyib Katijda qurilyapti. Shularni bir qator hozir tushuntirib o'tamiz. Fasadlari xo'p, Adelkadan chiqqan fasad qismlari bo'lgan to'rxonalardan iborat Katijimiz. Xo'p, bo'ladi. Hozir kirish qismidan birinchi boshlaymiz. Nasibona ajoyib kirish qismiga chiroyli qilib dizaynlar berilgan, yevropeyskiy variantda qurilgan qaytiga usulda. Xo'p. Glavni eshigidan boshlaymiz. Glavni eshigi metallistiki duq sloyni oynalari bilan qo'yilgan. Shuma izolyatsiya bo'lgan hamda qo'shimcha dopanitini zamoglar o'rnatilgan. Qo'shimcha dopanitni yaxshi zamoglardan o'rnatilgan. Bu sizda uyingizni xavfsizligini ta'minlash uchun birinchi ochirda xizmat qiladi. Ana endi uyda ichiga kirdik. Uyda ichi polnitsa shpaklovka pod kraska pod obo'yga taxlangan, pod mayak shib olgan. Suvoqlari pod mayak qilingan ekan. Egasini aytishicha har bitta xonada 12-dan 15-dan svetlari mavjud. Bu yorug'likni juda ta'minlab beradi. Xonalari 15-16 kvadratlardan har bitta xona. Mana bu yerda davlat tomonidan qurilgan 2 sotli katijda hamda stikla paket eshik romlar uni oynalar o'rnatilgan. Endi bu yerga o'zida eshiklari hali o'rnatilmagan Adelka bo'libdi, ustalar ishlayapti. Birinchi xonamiz, mana ikkinchi xonamiz. Bu xonamiz ham hammasi pat kraska qilib taxlangan. Xo'p, mana ikkinchi xonasini ko'rdinglar. Bu xonasi ham katta, kengina. Endi mana bu xol, koridor deymiz, xol deymiz. Xo'p, buni eni 2,5 metr, juda kengina, chiroyligina qilingan. Endi to'g'ridagi kirishda to'g'ridagi sanuzel. Sanuzel 2,5×2,5 juda keng. Yaxshi yorug'liklar bilan ta'minlangan hamda har bitta xona uchun avtomat karobkalar o'rnatilgan har bitta xonaga. Endi mana bu yerda kuxniya uchun mo'ljallangan hamda kimdir kuxniya qilib foydalanishi mumkin, kimdir xona qilib foydalanishi mumkin, yashash joy qilib foydalanishi mumkin. Bu sizning ixtiyoringizda hamda bu hovliga chiqadigan chiroyli o'zgacha yevropeyskiy dizaynda hovliga chiqadigan xodla qilingan. Uyda ichidan hovli ichiga chiqsa bo'ladi bemalol. Hovliga chiqdik. Hovlining yana bir qator hozir tushuntirib ketay. Podvallari bor. Bu podvallar hali просто временно qo'yib qo'yilgan. Yana bu yerda pollari qilingandan keyin chiroyli ochib-yopish xodlari qilinadi. Bu 3-chi xonamiz edi. Mana bu yerda yana bitta detski xona. Detski xona. Televizor uchun hamma rezitka, internet kabellari, antennalar o'rnatib ketilgan. Mana xo'p. Bu yerda ham yoritish tizimlari hammasi qilingan, hammasi birdan qo'shiladi hamda o'chirib qo'ygan holatda bittasini qo'shib qo'ysang bo'ladi. Endi hovliga chiqamiz. Hovliga chiqamiz. Xo'p, bu pina blokdan qurilgan uyimiz. Pina blokdan juda energiya tejamkor qilib qurilgan. Mana hovlda chiqqanda ajoyib bir terrasa, terrasani ustuni Adnaskatni qilib yopib foydalansa ham bo'ladi. Bu xo'p, mana holdan ko'rinishi uyimizda. Mana bu yerda zelenoy zona hamda detski plashatka yoki teplitsa qilib foydalansa bo'ladigan ajoyib 5 metrga uzunligi 12 metr joy qolgan, 14 metr daraja. Endi holini 2 sutidan iborat, holini maydoni. Uydikidan plashatkasidan tashqari 2 sutidan iborat. Bu yerda bitni tualeti bor. Hamma kanalizatsiyalar qilingan, sovuq suv bilan ta'minlangan, sovuq suvlar, aristollar o'rnatib beriladi. Endi uyda fasad qismiga kelsak, kariyat dekorativni, naturalni toshlar bilan bezak berilgan. Mana cherdak qismida tom 20 yil garantiyalik profnastirlardan yopilgan. Hamda ularni yaxshi sqoznoy bo'lish uchun
Oldu da üstte, orkana holde tamanda ikte, uzige yarışa. Hop, ne madiyimiz? Oyna çalar, ona Twitter gel, hollas. Hop, mana bu holdemiz, holdemizde, uyumuz orkasında yana kuça yerleşken, kuçada çıkıyoruz. Kalitkeler, bu kuça kuça kapı çıkardı, kuçada bir sütük yakın joy bor, o şekilde bir mol. Zilonni zona qilsa bo'ladi, foydalansa bo'ladi. Mana bu yerda ham ditsk kroshetka qilsa bo'ladi. Xo'p, mana bu darvoza xonasi. Bu qo'shni tomoni. Qo'shni tomon hali devorlar qilinmagan, sababi qo'shni bunga qurilish qilamiz deb aytishgan. Zilonni zona. Kechirasizlar, adashdim. Bu yer mashina ona mashina turadigan litni joyi, ustuni yopsa ham bo'ladi. Ustuni yopsa ham bo'ladi. Bu yerda mashina, ikkita mashina bemalol sig'adi. Mana darvozalari. Darvozalarda kalitkasi o'rnatilgan. Darvoza Hightech stilda qurilgan. Hozir ichkaridan qilingan ekan. Xullas darvozalar Hightech stilda qilingan. Hammasi fasad qismlari kariyat bo'lgan. Bu kariyat fasoni o'lmaydi. 10-15 yil davomida fasonlar o'lmaydi, almashmaydi. Har xil hozir chiqib ketyapti, 2 yil, 3 yilda fasonlar o'zgaryapti, fasadmi. Kariyat haligacha fasonni o'zgartirgani yo'q. Mana ichkaridan ko'rinishi tashqariga chiqarib chiquvchi eshigimiz. Prima tashqariga chiqqanda oddiyna o'zi uchun hol mavjud bu yerda. Bu yerda archada ikib zilon zonasi mavjud. Chap o'ng tomonda ham zilon zonasi mavjud. Xo'p, mana darvoza xonasini ko'rsatib o'taman. Bu yerda bemalol mashinangizni qo'yib, darvoza xonasi, mana garaj, hovlisiz litni garaj, hovlisiz zimni garaj sifatida foydalansa bo'ladi. Endi uyimizning oldi tomoni ko'rinishi. Oldi tomon ko'rinishi. O'zgacha chiroyli qilib qurilgan, havas qilib yashaydigan darajada chiroyli. Mana bu yerda ikkinchi kottejimiz xuddi shu proyektda, bir xil proyektda. Bundan 4 ta quriladi. Bundan 4 ta bo'ladi. Yana bundan davomida hali fundamentlar qo'yilgan, buni qurilishlar davom etadi. Mana hozir darvoza xonasidan kirish kengina, anchagina 4 ta damas sig'adi. Spokoyno, 4 ta damas sig'adi. Litni divarlari bu yerda ham o'zini hovlisi. Mana oldi qismidan ko'rinishi. Bu yerda hozir patologlar, ustalar ertadan kelib tungi follarni boshlashadi. Endi xo'p. Mana bu uyimizda ham ikkinchi uyimizda oldi qismi. Ikkinchi uyimizda oldi qismi taq fasadlari qilingan. Bu ham to'rt xonadan bo'ladi. Narxlariga kelsak 47 ming dollar. Aytishyapti. 47 ming dollar yana tushib yuradigan savdolashadigan joyi bor ekan. Bemalol savdolashlarimiz mumkin. Xo'p. Endi manzilni qaytadan aytib o'tamiz. Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumanida bu kottejlarimiz joylashgan. Mana shu kottejlar domna narxida bo'ladi. Hisoblab ko'ringlar, domna narxida hozirgi oladigan 5 etajlik yoki 4-chi etaj, 3-chi etaj, 3 xonali dom oladigan narxingizga kottejda olishingiz mumkin hozir. 47 ming dollarga ajoyib narxi. Juda vigidni i qo'ni qo'shnilar juda ahil, yaxshi qo'ni qo'shnilar. Juda bir-birimdan inoq. O'zbekchilikda aytishadi-ku, joy tanlama, qo'ni qo'shni tanla. Haqiqatan o'zimiz o'sha shu yerda qurgan egasi aytibdi, qo'ni qo'shnilar yaxshi ekan. Hamma bir-birimdan axir inoq. Hamda chiroyli joyda, bahovo, tinchgina joyda joylashgan.